Quyosh va nafs, qalb orasida ajoyib o'xshashlik bor. Alloh nafsini ajoyib xususiyat bilan, ya'ni o'zini poklash xususiyati bilan yaratgan. U qalbga shunday intilishni jo qilgan. Lekin qalb o'z-o'zini qanchalar poklay olishi, uni xuddi tun qorong'uligi kabi zalolat qamrab olgandagina bilinadi. Agar nafs qanchalik pok bo'lsa, u nafaqat o'ziga foyda keltiradi, balki uning nuri yon atrofga taralib, undan boshqalar ham bahramand bo'ladilar. Axir, quyoshning hatto botgan chog'ida ham oyga foydasi tegadi. Hech qaysi to'siqlarga qaramay, uning nurlari o'ziga yo'l topa olgani kabi, pok nafs tufayli siz o'zingiz uchun eng qiyin damlarda bundan foyda topasiz. Ayniqsa fitna, sinov va qiyinchiliklar davrida. Nafsning pokligi hamisha foydali, chunki u tun qorong'usini yoritgan oy kabidir. Al-Biqoi Shams surasining boshidagi qasamlar hamda nafsning ichki kurashlarini mana shunday ajoyib o'xshatish bilan tafsir qiladi. Bu qasamlardan keyin juda ham chuqur mazmunga ega bo'lgan bildirish keladi. Waqat xoba mandasaha va bas kimki nafsini gunohlarga osuda qilsa, bulg'asa, xor etdi va o'z nafsiga ziyon qildi. Shams surasi 10-oyat. Bilasizmi, arablarda shunday ibora bor. Man haba, xoba. Kim qo'rqsa, o'z imkoniyatini boy beradi va natijada yengiladi. Buning ma'nosi shuki, agar siz maqsadingiz amalga oshishini xohlasangiz, harakat qiling. Kechiktirmang, aks holda mag'lubiyatga uchraysiz. Shu bilan birga Ibn Abbos roziyallohu anhu ning tafsirlarida biz quyidagilarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Qur'oni Karimda yana biz hali ko'rib chiqmagan dassaha kalimasi ham borki, uning mazmuni nimanidir tuproqqa qorish, tuproq qatlami orasiga yashirmoqqa urinish, ko'mib qo'yib, umuman harakatsizlantirishdir. Xo'sh, gap nima haqida? Albatta, nafs haqida. Demak, kim Alloh nafsga bergan sifatlarni e'tiborsiz qoldirsa, tuproqqa ko'msa, o'zini ulkan mag'lubiyatga mubtalo qiladi. Ular kerak narsalar ortidan chopyapmiz deb o'ylashadi, lekin unga yetishganlarda istaganlari umuman boshqa narsa ekanini tushunishadi. Mana haba va dassaha kalimalarining ma'nosi nimani bildiradi? Keyin keltiriladiki, kim nafsini noto'g'ri yo'lda ishlatsa va buning natijasida adashib, chalkashib qolsa, o'zini xorlikka mahkum qiladi. Oxirida alif orttirgan dassa kalimasi morfologik jihatdan dol, sin kabi takrorlanishi doimiy bo'lgan undoshlar qatnashuvidagi o'zakdan tashkil topgan. Ko'rganingizdek, sa bu yerda 2 marta takrorlanyapti. Arab morfologiyasiga binoan siz ularni birlashtirib yuborishingiz yoki unli bilan almashtirishingiz mumkin. Shunday qilib, dassa sadan dassa hosil bo'ladi. Bunday almashinuv mubolag'ani bildiradi, ya'ni boshqacha qilib aytganda bo'rttirish. Demak, dassa kalimasi umuman mutlaqo o'z nafsi bilan hisoblashmaydigan kishini bildiradi. Zamonaviy tilda aytsak, kishi to'lig'icha o'z vijdonini o'ldiradi. Ular o'z vijdonining ichki ovozini eshitmaydilar. Ular xuddiki uni tuproqqa ko'madilar. Arab tilida nimanidir tuproqqa ko'mish bu o'sha narsani qadrlamaslikni bildiradi. Tenglik va muvozanatni buzganning holi shunday. Endi ular nafsining yagona istagi ko'ngilxushliklar, ochko'zlik, boylik, faqat bu dunyoning moddiyatlaridir. Ular suraning boshida o'qiganimizdek, kun va tun, quyosh va oy dunyo muvozanatini saqlab turgani kabi, nafsining muvozanatini saqlab turadigan narigi dunyo hayot haqida hech ham qayg'urmaydilar. Axir, nafsning o'zi ham komillik bilan yaratilgan. Alloh bu haqda Shams surasining 7-oyatida shunday bildiradi. Va nafs bilan va uning mukammal qilinishi bilan qasam. Bunda inson esa muvozanatni mutlaqo yo'qotadi. Insonning nafs muvozanatini buzishi natijasida o'zini xarob qilishi haqidagi Allohning oyatidan keyin o'sha zahoti mavzu o'zgarib, endi bir inson muhokamasidan butun boshli qavm muhokamasiga o'tiladi. Samud qavmi o'z tug'yoni ila payg'ambarini yolg'onchiga chiqargani haqidagi voqea Shams surasining 11-oyatida ham keladi. Bu yerdan biz shuni tushunamizki, axloqsiz qavm axloqsiz insonlardan tashkil topadi. Shuning uchun adashuvdagi bir qavmning islohi yo'lidagi birinchi qadam bu har bir alohida shaxsning islohidir. Misol uchun siz aytasizki,
Bu ummatning yoki ushbu xalqning ko'p muammosi bor. Bu xalq shunchalar tubanlashib ketdiki, siz bu tarzda fikr yuritsangiz, o'zingizga juda ham ulkan butun xalqning muammolarini yuklab olgan bo'lasiz. Kimdir sizga, bilasizmi, o'ylashimcha muammoning yechimi, o'zgarishlar har bir insonning o'zida, ya'ni har birimizning shaxsiy, oilaviy va qo'ni-qo'shnichilik munosabatlarimizni yaxshilashda deb aytsa siz, qo'ysangizchi, siz nimani ham tushunardingiz, deb ensangizni qotirasiz va yaxshisi siyosiy vaziyat haqida gaplashamiz, deysiz. Biz ulkan muammolarga shunchalik diqqatimizni qaratamizki, ba'zan muammoning ildizi va yechimi butun jamiyatning emas, balki alohida shaxslarning isloh bo'lishida ekanligini unutib qo'yamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyosiy nuqtai nazardan olib borgan ishlari dunyo tarixida hayratlanarli va qiyosi yo'q holat hisoblanadi. Ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy jabhada hali hech kim Rasululloh sallallohu alayhi va sallam erishganlari kabi yutuqlarga erisha olgani yo'q. Lekin bilasizmi, ular kiritgan eng qimmatli o'zgarish jamiyat, siyosat yoki iqtisodiy jabhadagi o'zgarishlar emas, balki har bir insondagi shaxsiy o'zgarishlardir. Fath surasida Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga g'alaba xabarini bergan. Va uning oxirida ulkan yutuqlar yoki musulmonlarning taraqqiy etishlari haqida so'z bormaydi. Bilasizmi nima haqida so'z boradi? Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eng ulkan yutuqlari sahobalardir. Bu yerda ular o'simliklar bilan qiyoslanishadi. O'simliklar yerga ekiladi, so'ng unib chiqadi va vaqti bilan kuchli, baquvvat bo'lib boradi. Mana nimalar uchun sahobalar o'simlikka qiyoslandilar? O'simlik endigina unib chiqayotganida zaif bo'ladi, lekin tobora baquvvatlashadi va yerda mustaqil hamda mustahkam tura oladi. U endi yetilib bo'ldi. Ya'ni bu sahobalarning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qo'l ostilarida yetuklikka erishganlarga ishoradir. Shunday qilib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning insoniyat rivojidagi eng ulkan hissalari qalbining pokligi haqida tinimsiz qayg'uradigan insonlarning shakllanishidir.